Mana Angrenda Yangiobodga keldik. Dahshat joylar. Alka, tushib ketmang, ey. Ey, ja chekkaga aniq ko'rmang. Javob berib yurmaylik yana biz uyingizga. Mana опасный. Endi Shvetsariyaga bormaganmiz. Shvetsariya deydi ish qilib. Alka center, gazini bosing давай. YouTube'ga qo'yib yuboraman. Adat! Muhammad. Mana shu odamni bilgani bilgan. Zaksga qani? Ana zaksga, ona. Yo'q, ana go'sht olmaysizmi? Bitta. Ana. Qani Rovach? Rovach qani? Havo salqinda. U Rovach emas, u gulkul lolaga o'xshayapti-yu. Ha, kechga turdi, havo salqinda. Daryolarda yomg'ir yog'yapti bir narsa. Qalaysizlar, charchamasizlarmi? Mana tabiat Dahshat joylar. Dahshat joylar. Motoblokchilar bugun Muhammad gapdamiz. aka, Baxtiyor aka, Hammaga salomat Tolib aka. O'zim o'zim olib qo'yay. Motoblokchilar dam olishamiz, kelinglar. Maza aylanib yuribmiz. Mana manzara Yangiobod degan joylardamiz. Hali yana dars yuramiz, xudo xohlasa. 50 urib yuboring hamma uchun, давай. Baxti, qo'lingdan berdim. Nimani beradi? Qo'ldagini berdim. Bosing, bosing, давай, bosing. Baxti. E, bu baklashkasi bilan ko'taradi-da. Birodar. Tolib aka. Oh. Shaqacha yo'l bormi o'sha tepagacha? Mashina chiqolmaydi u yoqqa. Chiqolmaydimi? Chiqolmaganda pastda turibdi-yu. Zaksga. Chiqqan taqdirda ham u yoqqa anaqa ruxsat yo'q baribir Jamolda. Peshkom chiqqan, ha, hamma o'shadan peshkom ketyapti. Ha, odamlarni qaranglar yurishini. U ham bormi deyman. Baxti. Yo'q aka. Ha?